Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz siz bilan so'z turkumlarining yasalishi, fe'l va ravish so'z turkumining kompozitsiya usuli bilan yasalishi, o'zbek tilining agglutinativ xususiyatlari kabi mavzular bilan tanishamiz. Birinchi navbatda e'tiborimizni so'z turkumlaridan ot, sifat, fe'l hamda ravish so'z turkumlarining yasalishiga qaratsak. Bu so'z turkumlari o'zbek adabiy tilida kompozitsiya usuli hamda fiksatsiya usuli bilan yasaladi. Masalan, ot so'z turkumi. Ot so'z turkumi ot asosiga so'z yasovchi qo'shimchalarni qo'shish natijasida ot so'z turkumini yasash mumkin. Yoki bo'lmasa, ot so'z turkumini fe'l asosiga qo'shimchalarni qo'shish orqali ham yasash mumkin. Yoki taqlidiy so'zlardan ot so'z turkumini, mavhum otlarni yasash yoki faoliyat jarayon otlarini yasash mumkin. Demak, har bitta qo'shimcha ot so'z turkumini yasalish jarayonida o'ziga xos xususiyatlarga ega. Yoki xuddi shunaqa holatni biz sifat so'z turkumida ko'rsatishimiz mumkin. Turli xil so'z turkumlaridan, masalan, sifat so'z turkumining o'zidan, ot so'z turkumidan, fe'l, ravish so'z turkumidan sifat yasash mumkin. Bu sifatlarning o'ziga xos xususiyati, demak, fe'l asosiga sifat yasovchi qo'shimchalarni qo'shish natijasida yoki bo'lmasa, turli xil so'z turkumlariga sifat yasovchi qo'shimchalarni qo'shish natijasida o'z aksini topadi. Fe'l so'z turkumi hamda ravish so'z turkumi affiksatsiya usuli bilan juda keng qamrovli qo'shimchalarni o'z ichiga olmaydi. Fe'l so'z turkumini o'ziga xos xususiyati affiksatsiya usuli bilan yasalishdi. Fe'l asosiga fe'l yasovchi qo'shimchalarni qo'shish natijasida fe'l so'z turkumini yasash imkoniyatini bermaydi. Ravish so'z turkumi esa o'ziga xos bo'lgan qo'shimchalar asosida hosil qilinadi. Masalan, fe'l yasovchi la qo'shimchasi eng faol qo'shimcha sanaladi. Ammo fe'l yasovchi sifatida e'tirof etiladigan lam, lash qo'shimchalari yoki faqat taqlidiy so'zlardan yasaydigan illa, ira qo'shimchalari juda ham faol qo'shimchalar sanalmaydi. Xuddi shunaqa holat ravish so'z turkumida, ya'ni ravish so'z turkumida ham cha qo'shimchasi faol qo'shimcha hisoblansa, undan farqli o'laroq lay, layin, ligicha qo'shimchalari nofaol qo'shimchalar sirasiga kiradi. Demak, bu qo'shimchalarni abituriyent yoki o'quvchi albatta yod olishi shart. Endi e'tiborimizni kompozitsiya usuli bilan yasaladigan qo'shma fe'l qolipiga qaratsak. Kompozitsiya usuli bilan yasaladigan qo'shma fe'l, demak, ikki xil qolipdan hosil qilinadi. Birinchi qolipimiz ot qo'shuv fe'l qolipi. Ikkinchisi esa fe'l qo'shuv fe'l qolipi. Ot plus fe'l qolipiga diqqatingizni qarating. Ushbu qolipdagi ot atamasi faqatgina ot so'z turkumi ma'nosida emas, balki keng ma'noda qo'llanadi. Ya'ni ot so'z turkumining o'zi ushbu qolip hosila sifatida berilishi mumkin yoki sifat so'z turkumi son, ravish, undoq hamda taqlidiy so'z turkumlari. Masalan, ot so'z turkumidan rad etmoq bu so'zning qo'shma deb olinishiga sabab rad etmoq so'zi bitta harakatni ifodalaydi. Yoki bo'lmasa, tashrif buyurmoq, taklif qilmoq kabi so'zlar ham, demak, bular ot so'z turkumi, ya'ni ot plus fe'l qolipidan hosil qilinadi. Ikkinchi so'z turkumimiz ushbu qolipdan chiqadigan sifat so'z turkumi. Sifat so'z turkumi barbod, yaxshi so'zlarga etmoq yoki ko'rmoq so'zlarini qo'shish orqali bitta harakatni ifodalaydigan qo'shma fe'lni hosil qiladi. Yoki son so'z turkumi juda faol hisoblanmagan ushbu son so'z turkumi bu qolipda bir bo'lmoq kabi fe'l so'z turkumi hosilasini berishi mumkin. Yoki ravish so'z turkumi tez qilmoq yoki sekin etmoq kabi hosilalarni beradi. Undoq so'z turkumida oh urmoq, dod solmoq, uf tortmoq, oh demoq kabi hosilalarni berishi mumkin. Taqlidiy so'zlarda jiz etmoq yoki qirs qilmoq kabi hosilalar. Ushbu qolipdagi fe'l so'z turkumida xohlagan bitta fe'l so'z turkumini ushbu qolip asosida yuzaga chiqarish mumkin emas. Ya'ni ushbu qolipdagi fe'l so'z turkumi etmoq, buyurmoq, qilmoq, urmoq, solmoq, tortmoq, demoq kabi fe'l so'z turkumlar yordamida hosil qilinadi. Ikkinchi qolipimiz esa fe'l qo'shuv fe'l qolipi. Ushbu qolipdan sanoqli hosilalar yuzaga keladi. Masalan, sotib olmoq, olib kelmoq, olib ketmoq, kirib kelmoq, kirib ketmoq kabi. Bu so'zlarning, ya'ni bu hosilalarning qo'shma fe'l deyilishiga sabab nima? Birinchidan, sotib olmoq so'ziga e'tiboringizni qarating. Sotib olmoq harakatining yuzaga chiqishi uchun ikkita harakat sodir bo'lishi kerak, ya'ni sotmoq hamda olmoq. Ya'ni bitta harakatning o'zi bilan biz ushbu fe'lni
talaffuz qilib ifodalay olmaymiz. Ya'ni sotmoq desak, sotib olmoq atamasini bermaydi. Kirib kelmoq, kirib ketmoq kabi hosilalarda ham ushbu fe'llar bitta harakatni yuzaga chiqaradi. Ammo o'zbek adabiy tilida ushbu qolipdan chiqadigan boshqa xil hosilalar ham bor. Bu hosilalar qo'shma fe'l deyilmaydi, balki ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasi yoki qisqartirilgan holatda aytsak KFSQ yoki ikkinchi hosilasi hol qo'shuv kesim kabi birikuvlarni beradi. Bu qolipdan chiqayotgan bunday hosilalarning qo'shma fe'ldan qanday farqi bor? Aynan mana shu narsaga o'quvchi e'tiborni ko'proq qaratish kerak. Xo'p, qanday farq? Qo'shma fe'l ikkita mustaqil holdagi fe'ldan iborat bo'ladi. Ya'ni kirib kelmoq so'zida harakatni sodir qilayotgan harakat bajaruvchisi ham xonaga kirish, ham kelish harakatini yuzaga chiqaradi. Yoki bo'lmasa olib kelmoq harakatida ham xuddi shunaqa. Olish va kelish harakati bir paytning o'zida bitta harakatning uyg'unligini beradi. Ammo ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmalarida bunday holat emas. Ya'ni ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmalarida birinchi fe'l mustaqil holda ishlatiladi, o'zining ma'nosiga ega. Ikkinchi fe'l esa ko'makchi fe'l deb ataladi, ya'ni yordamchi fe'l sifatida mustaqil, ya'ni yetakchi fe'lga yordamlashadi. Masalan, e'tiboringizni qarating. Aytib qo'ymoq fe'li. Aytib qo'ymoq fe'lida asosiy harakat aytmoqdir. Qo'ymoq esa, masalan, stolning ustiga kitobni qo'ymoq kabi birikuvdagi qo'ymoq fe'lining ma'nosini bermaydi. Aksincha, harakat va holatning aytmoq harakatining tez va oson bajarilganligini bildiradi. Yoki ko'ra olmoq fe'lida. Ko'ra olmoq fe'lida sotib olmoq fe'lidan farqli o'laroq asosiy harakat ko'rish orqali amalga oshadi. Olmoq harakati esa o'zining lug'aviy ma'nosini yo'qotgan. Uchinchi ko'rinishimizda o'qiy ketmoq fe'lida ham xuddi shunaqa. Kirib ketmoq harakatida qo'shma fe'l bo'lganda ketmoq so'zi o'zining ma'nosida. Ya'ni muayyan bir obyektga joyga kirish va o'sha obyektdan yo'nalish, chiqish ma'nosini ifodalaydi. Ammo o'qiy ketmoq fe'lida esa bunday harakat emas. O'qiy ketmoq harakati o'qimoq harakatiga ketmoq fe'li davomiylik ma'nosini yuklaydi. Demak, ko'rinadiki, ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmalari fe'l qo'shuv fe'l qolipidan chiqsa-da, ammo qo'shma fe'llardan farqlanadi. Chunki bularni bitta yetakchi fe'lning o'zi orqali aytsa bo'ladi. Masalan, aytib qo'ymoq, aytmoq. Yoki ko'ra olmoq, ko'rmoq. O'qiy ketmoq, o'qimoq kabi. Ammo qo'shma fe'llarni bunday holatda talaffuz qilishning yoki ifodalashning imkoni yo'q. Masalan, kirib kelmoq fe'lini. Mehmonlar birin-ketin uyga kirib kelishdi. Fe'lini mehmonlar birin-ketin uyga kirishdi degan holatda ifodalay olmaymiz. Yoki bo'lmasa ikkinchi holatda xaridor bozordan kerakli mahsulotlarni sotib oldi. Harakatini yuzaga chiqaradigan sotib olmoq fe'lini xaridor bozordan kerakli mahsulotlarni sotdi deya ifodalay olmaymiz. Demak, qo'shma fe'l hamda ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmalarining eng asosiy farqi va o'quvchi farqlay olish imkonini beradigan holati mana shundadir. Endi diqqatingizni hol qo'shuv kesim qolipiga qaratamiz. Hol qo'shuv kesim qolipi ham aynan fe'l qo'shuv fe'l qolipi asosida yuzaga chiqadi. Bunda ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmasdan qo'shma fe'llardan farqli xususiyatlari nimada? Hol qo'shuv kesim qolipidagi hosilalar har biri o'zining mustaqil holatini ifodalaydi. Masalan, gapirib ketmoq fe'li. Gapirib ketmoq birikuvda ketish harakati o'zining ma'nosi, ya'ni nima qilmoq degan so'roqqa javob bo'ladi. Gapirib ketmoq qay tarzda, ya'ni gapirib ketmoq harakatining holatini gapirib so'zi ifodalaydi. Yoki bo'lmasa, kulib ketmoq, xoholab ketmoq tarzida ifodalash mumkin. Yoki indamay ketmoq, ketmoq fe'lining ma'nosini ifodalab kelmoqda. Yoki shoshilib kelmoq tarzida. Demak, ushbu hol qo'shuv kesim hosilalari har biri mustaqil holda ma'noga ega. Bu birinchi xususiyati bo'lsin. Ikkinchi xususiyati har biri alohida sintaktik vazifani bajaradi. Ya'ni ketmoq, kelmoq fe'llari gapda kesim vazifasini bajarib, ularga bog'lanib kelayotgan gapirib, indamay, shoshilib kabi so'zlar gapda hol vazifasini bajaradi. Va bularni xuddi ko'makchi fe'lli so'z qo'shilmalaridek bitta fe'lning o'zi orqali aytishning imkoniyati mavjud emas.
Ammo qo'shma fe'llarga o'xshash xususiyati har qaysi fe'l mustaqil holda o'z vazifasiga ega. Ammo qo'shma fe'llarda ushbu fe'llar yaxliqlangan holda, ya'ni bitta harakatni ifodalashiga ko'ra gapda bitta sintaktik vazifani bir xil so'roqqa javob berish imkoniyatini beradi. Kompozitsiya usulida yasaladigan qo'shma ravishlarning qolipining ham o'ziga xos xususiyatlari mavjud. Ya'ni bu qolipning birinchi tarkibiy qismida har belgilash olmoshi hech bo'lishsizlik gumon yuklamasi, hamma belgilash olmoshi bir soni u bu shu o'sha kabi ko'rsatish olmoshlari ishtirok etsa, ikkinchi tarkibiy qismida esa umumiy, ya'ni noaniq ma'noni ifodalaydigan payt yoki o'rin otlari kiradi. Umumiy ma'noni ifodalaydigan payt yoki o'rin otlari deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Bu otlar paytga nisbatan vaqt, lahza, kun, yil, hafta kabi so'zlar umumiy ma'nodagi payt otlari hisoblanadi. Yoki bo'lmasa o'rin ma'nosini ifodalaydigan, ya'ni noaniq ma'nodagi o'rin otlariga joy, yer, tomon kabi so'zlar, yoq kabi so'zlar umumiy ma'noni ifodalaydigan o'rin otlari hisoblanadi. Masalan, bu qolipdan chiqadigan hosilalarga e'tiborimizni qaratamiz. Har yer, har yoq, har payt, har on, har lahza, yoki bu payt, o'sha vaqt, bir yer, hamma joy kabi hosilalar. Bu hosilalarning aniq ma'noni ifodalaydigan payt yoki o'rin otlaridan farqi shundaki, masalan, xuddi qolipning birinchi tarkibiy qismi hisoblanadigan har, hech, hamma, bir, u, bu, shu, o'sha kabi olmoshlarga aniq ma'noni ifodalaydigan o'rin va payt otlarini ko'rib tekshirib ko'ramiz. Masalan, bu uy hosilasi birinchidan qo'shma so'z emas. Ya'ni bu uy birikuvda bitishuv usuli bilan hosil qilinadigan so'z birikmasi yuzaga chiqadi. Ya'ni uy so'zi aniq ma'noni ifodalaydi. Yoki bo'lmasa o'sha ko'cha, ko'cha so'zi aniq ma'nodagi ot so'z turkumi. Ikkala holatni ham noaniq ma'nodagi o'rin ma'nosini ifodalaydigan otlar bilan almashtirib ko'ramiz. Bu uy, bu yer. Yoki o'sha ko'cha, o'sha yo'q. Demak, ikki xil hosila, ikki xil ma'no bir-biridan farqni talab qiladi va o'quvchi aynan mana shu jihatiga e'tiborini qaratishi lozim. Yoki seshanba, ya'ni hafta kunlari. Yoki oylar, mart, aprel, singari, bular aniq payt otlari hisoblanadi. Masalan, biz bu payt kabi qo'shma ravishni hosil qilgan paytimizda hech qachon bu seshanba yoki o'sha mart kabi birikuvlarni qo'shma ravish deya e'tirof eta olmaymiz. Sababi, bunday paytlarda birikuvning ikkinchi qismi hisoblangan seshanba, mart so'zlari aniq payt otlari hisoblanadi va ular bitishuv usuli bilan hosil qilingan so'z birikmasi sanaladi. Demak, xulosa sifatida shuni aytish kerakki, qo'shma ravishlardan hosil qilinadigan hosilalardagi qolipning eng asosiy xususiyati umumiy ma'nodagi payt, umumiy ma'nodagi o'rin ravishlarini yuzaga keltirishi lozim. O'zbek tilining agglutinativlik xususiyati. O'zbek tilining agglutinativlik xususiyati deganda biz nimani tushunishimiz kerak? Dunyoda mavjud bo'lgan 7000 dan oshiq til asosga qo'shimchalarning qo'shilishi yoki bo'lmasa asos qo'shimcha tarkiblarning xususiyatiga ko'ra 4 ga bo'linadi. Ya'ni bunday tillar fleksiv tillar, agglutinativ, amorf hamda polisintetik tillar. O'zbek tili o'ziga yondosh bo'lgan tillar qatorida agglutinativ tillar sirasiga kiradi. Agglutinativ tillarning o'ziga xosligi nimada? Xususan o'zbek tilining. Birinchidan, o'zbek tilida mavjud bo'lgan grammatik shakllar, ya'ni oddiyroq til bilan aytganda qo'shimchalar o'zining ma'nosiga ega. Bu degani, har bitta qo'shimcha o'zining grammatik ma'nosiga egadir. Ikkinchisi, grammatik shakl, ya'ni qo'shimchalar o'z chegarasiga ega bo'ladi yoki har bitta qo'shimchaning o'z chegarasi mavjuddir. Uchinchisi, grammatik ma'no, ya'ni grammatik shakllar, qo'shimchalar ifodalaydigan grammatik ma'no chapdan o'ngga qarab aniqlashib boradi. To'rtinchi xususiyati esa, agglutinativ tillarda asosga qo'shimcha qo'shilganda asosan fonetik o'zgarish kuzatilmaydi. Bularni so'zlar orqali ko'ramiz. Grammatik shakl, ya'ni qo'shimchalar, har bitta qo'shimcha o'zining grammatik ma'nosiga ega deganda nima tushunishimiz kerak? Odamlarimiz so'ziga e'tiborimizni qaratamiz. Odamlarimiz so'zida asos, ya'ni yetakchi morfema bu odamdir.
Lar ko'makchi marfi emasi, imiz ko'makchi marfi emasi asosidan keyin qo'shilmoqda. Har bitta grammatik shakl, ya'ni qo'shimcha o'z ma'nosiga ega deganda biz aynan nimani tushunamiz? Lar qo'shimchasi ko'plik ma'nosini o'zbek adabiy tilida ifodalaydi. Imiz qo'shimchasi esa birinchi shaxs ko'plik ma'nosidagi egalik qo'shimchasidir. Endi biz odam so'ziga la qo'shimchasini qo'shgan holatda ushbu fikrni isbotlamoqchi bo'lamiz. Ya'ni odam so'zi la qo'shimchasini o'ziga olganda odamlar degan o'zbek adabiy tilida ma'noni bermaydi. Demak, la shakli hali grammatik shakl hisoblanmaydi odam so'ziga nisbatan. Lar qo'shimchasi bo'lsa, odam so'zining ko'plik ma'nosini ifodalaydi. Demak, lar qo'shimchasi grammatik ma'noga ega. Imiz qo'shimchasi. Imiz qo'shimchasini oddiy i, m, im yoki imiz tarzida ajratmoqchi bo'lsak va ularni asosga qo'shib ko'rsak, qanday ma'nolar yuzaga keladi? Odamlari, odamlarim, odamlarimiz. Go'yoki hozir biz morfemalarga ajratgan paytimizda odamlari, odamlarim so'zlari ma'no bergandek tuyulyapti. Va haqiqatan ham o'zbek adabiy tilida odamlari, odamlarim kabi lug'aviy ma'nolarga ega bo'lgan so'z mavjud. Ammo shuni unutmaslik kerakki, bitta so'zning o'zida egalik ma'nosini ifodalaydigan faqat bittagina yagona qo'shimcha va bu ma'noni ifodalaydigan shakl mavjud bo'ladi. Ya'ni odamlarimiz so'zida ham uchinchi shaxs odamlari, ham birinchi shaxs odamlarim kabi ma'nolar emas, balki birinchi shaxs ko'plikni ifodalaydigan odamlarimiz so'zi mavjuddir. Yoki ikkinchi xususiyatini, grammatik shakl, ya'ni qo'shimchalar o'z chegarasiga ega. Haqiqatan ham o'zbek adabiy tilida hech bir qo'shimcha boshqa bir chegaraga o'tishga haqqi yo'q. Ya'ni odamlarimiz so'zidagi odamlarim tarkibiy qismini hozir biz bu so'zga nisbatan noto'g'ri bo'linish deb e'tirof etdik. Va lar ko'makchi marfi emas hamda imiz ko'makchi marfi emasi odamlarimiz so'zida o'z chegarasiga egadir. Yoki gulchinikiga so'zida ham xuddi shunaqa. Ya'ni gul so'ziga nisbatan chi, niki hamda ga qo'shimchalari har qaysi o'z vaziyatiga, ya'ni o'z chegarasiga ega. Grammatik ma'no chapdan o'ngga aniqlashib boradi deyilgani nima? Agglutinativ tillarda qo'shimchalar, ya'ni ko'makchi morfemalar o'ngdan chapga qarab qo'shilib boradi. Masalan, gul so'ziga chi, niki hamda ga qo'shimchalari qo'shilgan. Lekin grammatik ma'no esa o'ngdan chapdan o'ngga tomon aniqlashadi. Ya'ni biz grammatik ma'noga ta'rif berayotgan paytda ga qo'shimchasidan emas, balki chi qo'shimchasidan boshlaymiz. Ya'ni chap tomondan o'ng tomonga qarab har bitta qo'shimchaning grammatik ma'nosini ayta boshlaymiz. Chi qo'shimchasi ot asosiga qo'shilgan holatda shaxs otini yasaydi. Niki qo'shimchasi ot so'z turkumida lug'aviy shakl yasovchi, ya'ni qarashlik ma'nosini ifodalaydi. Ga qo'shimchasi esa kelishiklardan yo'nalish kelishigidir. Asosga 4-chi xususiyati, asosga qo'shimcha qo'shilganda fonetik o'zgarish sodir bo'lmaydi. Demak, agglutinativ tillarning eng asosiy xususiyati asosga qo'shimcha qo'shilganda asosan fonetik o'zgarish kuzatilmaydi. Masalan, yuqorida ko'rganingizdek, odamlarimiz, gulchiniki kabi hech qanday fonetik hodisa yuzaga kelmayapti. Ammo sanoqsiz so'zida fonetik hodisa 2 marta kuzatiladi. Ya'ni son so'ziga a qo'shimchasini qo'shish natijasida sona emas, sana so'zi yuzaga keladi. Q qo'shimchasi esa qo'shimcha sifatida e'tirof etilgan a qo'shimchasini o'ga aylantiryapti. Demak, sanoqsiz so'zda 2 ta fonetik o'zgarish. Ammo bunday holatlar o'zbek adabiy tilida juda kam kuzatilganligi sababli ham agglutinativ xususiyatning asosiy holati deb e'tirof etilmaydi. Shuning bilan aziz o'quvchilar, so'z turkumlarining yasalishi, fe'l hamda ravish so'z turkumlarining kompozitsiya usuli bilan yasalishi hamda o'zbek tilining agglutinativlik xususiyati kabi mavzularimiz o'z nihoyasiga yetdi.